Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shko'pir Avtolider obunachilari. YouTube'dagi подписчик larimiz, sizlarga Egadan sotib berara 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mashinamiz kelib turibdi. Mashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 70 ming kilometr yurgan, halol yurgani 70 ming dedilar. Endi men motor joylarini tekshirdim, haqiqatdan ham 70 mingga chot beradi mashin. Mashinning motori ochilmagan, balonlari yaxshi, 4 dona yumshoq balon qo'yilgan. Mashin простой variant bo'ladi, metani bor. Краска sina keladigan bo'lsak, men egasini aytishi bo'yicha ishini chizilgan ekan, lekin 100% hamma yeri qon tashgan ekan. Nomuna qirilgani uchun ishon tarafi na septirdim краска dedi. Endi men nerinden nerinnecha men uni bilmayman. Arka krelanda yo'q ekan. Ibi eshigida ko'rsanib turibdi, unda ko'rsanib turibdi. O'zlaringiz uchun bir qator ko'rib olasizlar, ustalaringizdan kelib tekshirtirib olishlaringiz mumkin. Mashinaning tan narxini 57 million so'm aytib turibdilar. Egalari ham shu yerda turibdi. Men mashinani arzonroq qo'yacak edim, yo'q, shunga qo'yib bering dedi. Biza qo'yib berish vazifamiz. O'zlaringiz egasi bilan gaplashib, savdolashib olaverasizlar. Men egani прямой o'zini nomerini qo'yaman. Egani o'zi bilan savdolashasizlar. Xohlasangizlar mut olinglar, xohlasangizlar 100 million olinglar, u o'zlaringizni ishlaringiz. Bahosini 57 million so'm aytib turibdi. Telefon nomerlari 97 lik 630 30 94 nomerine telefon urasizlar. Shunday nadan og'a nomeringiz? Haqiqiy egani o'zini nomeri, o'zi bilan savdo qilasizlar. Xohlasangizlar mashinalaringiz bo'lsa, ikkisangizlar sotib beramiz, qo'yib, xohlasangizlar o'zlaringizni nomerlaringiz bilan reklamaga qo'yib berib beramiz. Beminnat qo'yib beramiz. Bemalol kelaveringlar. Qo'shko'pir Avtoliderda sotuvda mashinalarimiz ko'p, xizmat etishda davom qilaveramiz. Xudo xohlasa, ishi YouTube kanalimiz, Instagram kanalimiz ish kanal bo'ladi. Bemalol shu kanallarga ulanib qo'ysangizlar, bundan ham zo'r narsalarni o'tirib bermasligi uchun подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Hammalaringizga rahmat.